Mana jarayon. Mana montajlarini qildik. O'zbekcha montaj qildim. O'rtoq Boboyev qabul qilishyapti mana. Mana jarayon. Mana shunga mana mayak qo'yilgan. Mana shu mayakka, qara, ko'rib olinglar, shkaturish kerak bizaga. Mana shu mayakka mana hozir mana bunaqa sepadi, ko'rsataman. Mashinga sepadi mana. Mana birinchiga sepyapti mana. O'zbekistonga. Mana mayak mana shu holatda mana sepiladi. Mana mayak qo'yilgan. Keyin mana bu holatga keladi mana. Mana bunaqa tortiladi keyin. Mana bu apparat. Apparat mana shunaqa bo'ladi. O'zbekiston. Mana, молодец, mana ukalarim bular. Mana shunaqa sepiladi mana. Mana shu holat mana. Selfie.